Toshkentda bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan bepul sovg'a qilinadigan barcha tadbirlar bekor qilindi. Ichki ishlar vazirligi vaziyatni nazoratga oldi. Tirbandlik va olomonni bartaraf etish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Jarohatlanganlar yoki yo'qolganlar soni hozircha noma'lumligicha qolmoqda. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Toshkent shahrida jamoat joylarida turli tadbirlar to'xtatilgan. Ming afsuski, videolarga ko'ra faqatgina O'zbekistonning Toshkent viloyati Toshkent shahrida mana shunday olomon kuzatilgan. O'zbekistonning boshqa viloyatlarida bayramlar tinch odatdagidek o'tmoqda. Toshkentdagi parklar allaqachon yopilgan, ammo odamlarning kelishi to'xtamayapti. Kirg'izmayapti, qaytaringlar. O'lsa, kirg'izmi o'lsa, chaqirmayam o'lsa. Aynan, butun O'zbekiston o'z Toshkentda yig'ildi. Bu Ashxobod parki o'zida shuncha odam. Qanday? Brad Pitt kinosi eslatadi, bor-u, Война миров Z degan. Hamma zombilar bitta joyda yig'iladi, xuddi shu ahvol o'qiyan. Вообще, boshqa viloyatlarda odamlar qoldimi yoki hammasi Toshkentga keldimi? Ana hamma Ashxobodga oshiqdi. Aynan, butun O'zbekiston o'z Toshkentda yig'ildi. Bu Ashxobod parki o'zida shuncha odam. Qanday? Brad Pitt kinosi eslatadi, bor-u, Война миров Z degan. Hamma zombilar bitta joyda yig'iladi, xuddi shu ahvol o'qiyan. Вообще, boshqa viloyatlarda odamlar qoldimi yoki hammasi Toshkentga keldimi?
Еле-еле двигается. Это очень плохо. Там кто-то стоит. И никто не пропускает. Yo'q, kirib ketavering, ayga bo'lsin. O'yinchoq tilmaydimi? Alo, o'yinchoq tilmaydimi? O'yinchoq otiladi.